Assalomu alaykum. Bugungi mavzuimiz cost of capital, ya'ni kapital xarajati. Ingliz tilida ko'pchilik balki tushunsa kerak. Cost of capital degan mavzu bor moliyaning ichida. Bu juda ham katta mavzu. Moliyaviy boshqaruvning ichiga kiradi bu narsa. Kimdir agarda bilsa, hozir bu temaga juda chuqur kirib ketamiz, formulalarni ko'ramiz, detalni ko'rib chiqsak kerak deb o'ylagan bo'lishi mumkin. Yo'q, meni maqsadim bugun tadbirkorlar pulga, ya'ni o'zini kapitaliga boshqacha rakursdan qarashni ko'rsatib berish. Xo'p, cost of capital, ya'ni bu rus tilida yoki kapital xarajati yoki narxi. Ya'ni mana shunaqa ma'noga ega bo'lgan tema. Xo'p, birinchi nimadan boshlaymiz? Juda ham ko'pchilikga qiyin bo'lishi mumkin tushunish. O'shanga bitta misol keltiraman, osongina. Aytaylik, mana biznesimizda bor. Biznesimizning ichida nima bor? Aktivlar bor. Bu aktivlar nimadan shakllanadi? Oldingi darslarimizda aytgandek, kapitaldan yoki majburiyatdan. Hop, boshidan yozib ketamiz. Kapital aytaylik, o'sha majburiyatlarda bo'lgan kreditorka deylik. Qarz deylik. Aytaylik, kapitalimizda 1000 bor. Bu yerda bir 500 bor deylik. Bu yerda bir 700 bor. Xo'p, ya'ni tadbirkor $1000 kapital biznesga tikkan. Kreditorkada bu поставщикlar, ya'ni bizga yetkazib beruvchilar bor. O'shalardan olgan molimizni qarzga olganmiz va 500 lik qarzimiz bor. Cost of capital, ya'ni kapital xarajatini eng oson yo'li bilan tushuntirib berish bu bankdagi qarz bilan tushuntirib bersa bo'ladi. Eng osoni shu. Ya'ni bankdan agarda bu korxona qarz olgan bo'lsa, bu ya'ni kredit hisoblanadi va 700 olgan pulini qanaqadir foizi bo'ladi. Odatda deylik 12% deylik mana. 12% dan pul to'laydi. Shu joyda boyga yetgan kapital xarajati yoki kapital rasxodi yoki narxi deylik. Mana bankda aniq ravshan ko'rinib turibdi. Olgan pulni, ya'ni bu korxona olgan pulini qanaqadir rasxodi bor, ya'ni 12% rasxodi bor. Endi bizda eng katta savol, kapital bilan kreditorkada, ya'ni siz olgan yetkazib beruvchidan olgan qarzingizni va o'zingiz tikkan pulni narxi bormi yoki rasxodi bormi? Albatta yo'q, nolga teng. Lekin bizda moliyada bu narsa unaqa bo'lmaydi. Buni ham rasxodi bor deb aytiladi. Ya'ni qanaqa ma'noda rasxodi bor? Aytaylik, siz $1000 olib yoki $100,000 olib biznesga tikdingiz. Agarda sizda rasxod yo'q deb tasavvur qilsangiz, siz biznesdan qutuvingiz bo'lmaydi hech qachon. Ya'ni qanaqa ma'noda? Odatda bizda O'zbekistonda odamlar pulini olib biznesga tiqadi va kelayotgan pulni, ya'ni olayotgan dividendini yaxshi, yomon deb ta'rif beradi. Yaxshi, yomon degan ta'rif yo'q. Mana bu plankadan ko'p topishim kerak, bu plankadan tushib ketish kerak emas degan ta'rif bor. Ya'ni siz o'zingizning pulingizga qanaqa qarashingiz kerak? Men shu pulni xarajati bor. Men bunchadan ko'p topishim kerak degan plankani qo'ymasangiz, siz hech qachon ko'p yo kam topayotganingizni bilmaysiz. Ya'ni summaviy effektda yaxshi topayotgan bo'lishingiz mumkin. Lekin o'zi aslida undan ko'p topishingiz kerak bo'lishi ham mumkin. Mana misol qilib aytaman. Aytaylik, menda $100,000 pul bor va men bu $100,000 qanaqadir biznesga tikmoqchiman. Juda ham zo'r marjasi baland bo'lgan biznes bu, misol uchun telefonlarni rassrochkaga berish deylik. O'shanga tikish niyatim bor. Endi o'tdan keladigan foyda oyiga misol uchun $5,000, $6,000 bo'lsa, tipa yaxshi. Nimaga yaxshi deyman? Sababi O'zbekistonda $5-6,000 oyiga topib turish bu yomon narsa emas. Lekin men unaqa fikrlashim kerak emas. Nega? Sababi men tikayotgan pulimni xarajati bo'lishi kerak. Qanaqa? Ya'ni narxi bo'lishi kerak. Necha pul turadi shu $100,000 pul oyiga? Agarda men shu $100,000 olib, eng birinchi, eng secure deydi, ya'ni juda ham riski kam bo'lgan biznesga tikaman desam, nima qilardim? Dom olardim, arendaga berardim. Bu menga yiliga 10-12% daromad olib keltiradi. Lekin men uni qilmayman. Nimaga? Chunki menda yana bitta boshqa biznes bor. Aksessuarlarni, ya'ni telefon aksessuarlarini sotish biznesi bor. U menga yiliga 25%, 30% daromad keltiradi. Ana o'shanga tikaman, dom olgandan ko'ra.
endi men aytayapmanki, yo'q 100 ming dollarni men telefon savdosiga, ya'ni o'sha nasiya savdoga bo'lgan biznesga tikaman deyapman. Значит, meni kapital xarajatim eng kamida men 30% dan ko'p pul topishim kerak. Bo'lmasam nima qilaman bu biznesga tikib? Nima sababdan? Men hozir yangi biznesga kiryapman, yangi risklar, yangi muammolar. Undan ko'ra men bor biznesimga pul tikib 30% daromad olganim yaxshi. O'sha sababdan kapital xarajati bor. Ikkinchi tushuntirib berish, ya'ni kitoblarda qanaqa tushuntirib beriladi? Mana kredit olinsa deydi, 10%, 12% to'laysan. Agarda seni biznesing, ya'ni kapitalga nisbatan ROI 12% dan baland bo'lmasa, sen shu pulni olib bankka o'xshab birovga foizga bergin deydi. Mantiqan to'g'ri, qadriyatimizga to'g'ri kelmasligi mumkin, lekin mantiq bo'yicha ketsa to'g'ri aytyapti. Nega desa, ya'ni bank sizdan pulni по-любому oladi. Ya'ni foizini nima bo'lsa ham oladi. Siz foyda topasizmi, topmaysizmi, baribir oladi. Lekin siz biznesga kirsangiz, hamma risklaringiz bor. Hali foyda topasizmi, yo'qmi, zarar qilishingiz ham mumkin. O'sha sababdan kitoblarda aytiladi, cost of capital, ya'ni kapital xarajatini belgilang. Agarda u boshqa variantlardan kam bo'lsa, o'sha variantlarga kirgan yaxshi deydi. Yangi biznesda o'ziga yarasha muammolar, ya'ni operatsiyaga kirishingiz kerak, odamlar bilan muloqot qilishingiz kerak, boshqarishingiz kerak, har xil muammolari bor. O'shaning uchun kitobda cost of capital, ya'ni kapital xarajatini qanaqa belgilaydi desa, aytadiki, eng qimmat pul bu biznes egasining puli. Ya'ni bank puli emas, birovning puli emas. Eng qimmat pul biznes egasining puli. Bank krediti 12% bo'lsa, eng kamida biznes egasining pulini rasxodi 24% deb aytiladi. Ya'ni 2 barobar. Shundan kitoblarda olinadiki, 24% dan kam topishim kerak emas. Mana endi ikkinchi masala kreditorka. Mana birovdan mol oldingiz, qarzga oldingiz va o'sha narsani оборот qilib yuribsiz. Buni ham kapital rasxodi bor. Qanaqa ma'noda desa? Mana o'zimiz ham narsa sotamiz, aytaylik bizga bolalar kelib, "Mana aka keldilar, narsa olmoqchilar, skidka so'rayapti." Nima deymiz? Hamma sotuvchilar nima deydi? Tadbirkorlar naqd berammikan deydi. Agar naqdga olsa tushirib beramiz deymiz. Aytaylik 1-2% bersa kerak menimcha, 1-2% tushib beramiz narxdan. U degani yiliga bu 1,5 dan 2 bo'lsa, yiliga bu 18% dan 24% degani. Ya'ni bizani sharoitda agarda siz qarzga olgan bo'lsangiz, u degani naqdga olganingizda o'zingiz 1% yoki 1,5 yoki 2% berayotgan bo'lsangiz, u taraf ham shunaqa beradi. Qarzga oldingizmi, o'sha ustidagi natsenka bor, 1,5 va 2% bor. Bu degani sizni 500 olgan pulingizni rasxodi yo 18% yo 24% yiliga. O'shaning uchun buni ham xarajati bor. O'sha sababdan siz biznes qilganingizda olayotgan daromadingizni albatta foizda bilasiz. Ya'ni men yiliga 32% dan ko'p pul topishim kerak degan maqsadni qo'yishingiz kerak. Bo'lmasam, biz har doim kelayotgan pulni miqdoriga qarab va boshqalarga qiyosiy qilib, ya'ni aytaylik men 5 ming topsam, lekin o'rtacha topish sharoiti O'zbekistonda 2 ming bo'lsa, bu yaxshi deymiz. Unaqa deyish kerak emas. Sizni kapital rasxodingizni o'lchaysiz va shundan kelib chiqib topayotgan pulingiz yaxshimi yomonmi belgilab beradi bu narsa.